Nima deb o'ylaysizlar, bu nima? Biladiganlar kommentariyga yozinglar. Turishidan bir g'alati narsaga o'xshaydi. Shunaqa narsa olib keling. Kommentda nimaligini bilish uchun kiramiz, ketdi. Filga свеча deb qo'yishdi. Xotin tomonga berib boring, och ko'rishadi. Qaynonamga degan joyi esdan chiqmasa. Avtogen bilan teshib ko'ring, boy bo'lib ketasiz. Begunoh ketishingiz mumkin. Boy bo'lishingizni bilmadim. Aka, qaysi viloyatdansiz? Ochganingizda biz qochib qolaylik. Yoki zamondan chiqdi-yu, snaryaddan o'ldi bir kishi deb o'sha siz mas'ul qo'yishdi. Tekin viza ko'p qo'ydi. Narigi dunyoga. Vahima qilmang, bu bor yo'g'i oddiy bomba. Portlasa atiga bitta qishloqni yo'q qilib yuboradi. Baliq bu aka deb qo'yibdi. Ayol kishi yozgan deb. Bitta qanot svarka qilsangiz samolyot bo'ladi. Beknazar akani kommenti. Obunachilaringiz orasida do'stlaringiz deyarli yo'q ekan debdilar. Albatta, lekin men sizlarga do'stlik qilib, Buldurov saytini aytib o'taman va Promen promokodi hisobinglarni to'ldirasizlar, 20% cashback olasizlar. Temir baliq tilak tilab osmonga otib olish kerak. Просто suviner deb qo'yishdi. Просто suviner. Bomba. Просто suviner. Xullas, obuna bo'ling, like bosing, bizni kuzatishda davom eting.